60 kilo ko'mir ketyapti, bizga 40 kilo ko'mir ketsin, shunaqangi pechka yasab beringlar, xudo xayr beringlar. 60 kilo emas, 40 kilo ketsin, o'sha 5 ta uyimiz isisin. Man doim aytaman. Ibodat bu. Ibodat faqat aytib o'tirib, tasbih yugurib o'tirish emas. Hozir shu pechkani Yana yurtdoshlar, qo'ldan kelgancha shuni экономичный qilib chiqarib turibmiz. Экономичный, tejamkor etib, gazi o'ta tez котёл imiz bo'ladi bu. Past gaz bilan ham qizadi. Shu yerda горелка qo'yiladi. Shu yerdan gaz yongandan keyin trubalar oralarini aralab aralab shunday bo'lib qizib zetdan o'tadi o't. Shuni aylanib aylanib oxirinda yana trubalarga urilib keyin море ga chiqadi. Shunday deb sifatli qizdiradigan qilib, лист lar ham qalin лист. O'ta tejamkor bo'ladigan bo'ldi bu котёл imiz. Qo'ldan kelgancha xalqimizni o'ylab, iloji boricha экономичный qilib turibmiz. Gaz расход ini kamaytirish maqsadida shunday экономичный котёл lar yasab turibmiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana. В общем, boshqacha bo'ldi, xudo xohlasa. Shuni горелка qo'yiladi, gaz yonib, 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 aylanib, aylanib, shunday deb aylanib, deb yana trubalar uriladi. Trubalar urilib, keyin море ga chiqadi. O'ta gaz tejaydigan котёл bo'ldi, xudo xohlasa. Bu котёл imiz ko'mir котёл bo'ladi yine. Ko'mir котёл larimiz ham bu наличие da tayyor. Так, bu котёл imiz 150-160 kvadratgacha garantiya qizdiradigan котёл imiz ham gazda, ham ko'mirda odun podun tap sappidan bemalol qizdiradi. O'ta расход kam. 50-60 kilo yoqib qisinib yurganlar bemalol yine 35-40 kilo bilan bir sutka qizdiradigan котёл imiz. Yine ventilyatorlari, hamma narsasi bor, termostat, hamma narsasi bor yine. Komplektida. Shunday yasab turibmiz. Bu anda yine 200 kvadratlik ko'mir котёл. Bu ko'mir, odun, tezak, pazak shu anda aytgan, mo'ljallangan. Bu ham gazda ham ishlaydi, ham ko'mir va ishlamaydi. Bu gazda ishlamaydi. Bu anda tayyor наличие da котёл larimiz bor, газовый котёл larimiz. Bu anda mana qizil свет a qo'yib qo'yganmiz. Bu anda mana shunday deb bemalol so'rayverasizlar, sifatli котёл lar kerak bo'lsa murojaat qilaveringlar. Bu anda mana katta ko'mir котёл lar ham yasab turibmiz. Bu esa yangi aytib o'tgan toza ideyamiz. Balkim yasagan bo'lishlari mumkin bizada endi. Xudo xohlasa biz ham shu birinchi yasashimiz, iloji boricha расход ni kam qiladigan котёл etdik. Gazdan limiti to'lab, limitni o'tkazib yurganlar uchun shuni котёл lari tavsiya qilamiz. Hammaga rahmat.